Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Kafelarga yetib keldik. Fotografimiz ham shu yerda. Sapolarning barchasi tayyor, chiroyli qilib hozir fotosessiya qilamiz. Inshaalloh xudolar uylariga borib yetkazib. Tangingiz sog' bo'lsin. Amin. Umringiz sog' bo'lsin. Kelayotgan kelinning oyog'i izli qutli bo'lsin. Xudo xolamda qo'shiqarishsin. Yaxshi o'g'il-qizlarning egasi bo'lishsin. Ulan bahtiga sağ salamat bulsun ota onasi. Buvalar buvlar ham sağ salamat bulsun. Sizlar ham umringiz uzoq bo'lsin. Sağ salamat bo'l, yaxshi borib kelishsin. Alloh baxtini ko'rib birga